9-bo'lim. Eshik ochilganda ma'murjon mudrab yotardi. U qaddini ildam rostladi-yu, ichkariga kirib kelayotgan bo'lim mudirini ko'rdi. Nortojiyev ilgari ish yuzasidan bu shifoxonaga ko'p kelgan, shu sababli bo'lim mudirini yaxshi tanirdi. Mudir bosh yalang bo'lib olgan, siyrak sochlariga oq oralagan, qora mag'iz yuzida allanechuk bosiqlik ko'rinib turar, ko'zlari kishiga sinchkov boqardi. U ikki qo'lini xalatining cho'ntagiga solib olgan, o'ng cho'ntagidan fonidoskopning targ'il rezina ichagi chiqib turardi. Mudir ma'murjonning tepasiga keldi, u oyoqlarini bir chekkaga surib o'tirish uchun joy bo'shatdi. Shifokor ma'murjonning qo'lini yumshoq kafti orasiga oldi-da, qon tomiriga barmog'ini bosdi. "Xo'sh, ahvollar qalay? O'zingizni yaxshi his qilyapsizmi?" "Rahmat." Nortojiyev minnatdorchilik bildirdi. "Yaxshiman." "Og'ir sinovdan o'tdingiz. Baxtingizga qon sirtga chiqibdi. Ichingizga ketganda bormi? Hayotingizni saqlab qolish ancha mushkul bo'lardi. Buning ustiga yuragingiz baqvat ekan. Sizga maslahatim, hozircha ortiqcha harakatlardan saqlaning. Chanqasangiz ham chidang, suv ichmang. Labingiz qurisa, ho'l latta bilan artib turing. Xo'p bo'ladi?" Tashqarida onangiz, turmush o'rtog'ingiz, hamkasb do'stlaringiz turishibdi. Bu yerga ko'pchilikni kiritib bo'lmaydi. "Onam bilan akamga ruxsat bersangiz." "Mayli, ruxsat beraman", dedi mudir vazminlik bilan. "Faqat ular ko'p o'tirishmasin, aks holda sizni toliqtirib qo'yishadi." Hamshira palataga boshga oq ro'mol tashlagan ozg'in kampir bilan yuzi oftobda qoraygan chayir kishini boshlab kirdi. Ma'murjon bu paytda oppoq choyshab to'shalgan o'rinda shiftga qarab yotardi. Onasi, akasiga ko'zi tushib, qaddini xiyol ko'tardi. Onasi yig'lab ma'murjonni bag'riga bosdi, yuz ko'zlaridan o'pdi. "Seni nima qilib qo'yishdi bolam?" dedi titroq ovozda u. Qo'shoq ham ukasining tepasiga borib, peshonasidan o'pdi. Sochlarini asta silab dedi: "Hay shukr, tirik qolibsan." Uning kipriklari namlandi. "Shukr, shukr, o'zingga shukr." Ona bola ma'murjon yotgan to'shakka boshlarini qo'yib, o'ksib uzoq yig'ladilar. Unsiz yig'i dilni ezardi. "Nega hadeb ko'z yosh qilyapsizlar? Qo'yinglar", dedi ma'murjon yig'lamoqdan beri bo'lib. "Yig'lamanglar, tirikman-ku axir." Ammo ona bola sira o'zlarini yig'idan to'xtata olmasdilar. "Oyijon, mening oldimga yig'lagani kelganmisizlar?" o'ksigan bo'ldi ma'murjon. Ona ko'z yoshlarini artib, o'g'lining ustidagi ko'rpani ochib ko'rmoqchi bo'ldi. "Mumkin emas", dedi ma'murjon. "Doktorlar urishishadi." "Bir kechada o'zingni oldirib qo'yibsan-ku bolam." Ona o'g'liga qattiq tikildi. "Nima ovqat qilib kelaylik?" "Hali ovqat yeyishga ruxsat yo'q", dedi ma'murjon. Keyin onasining ko'nglini ko'tarish uchun hazil qildi. "Doktorlar hozircha ro'za tutib turing, savob bo'ladi deyishdi." Qo'shoq aka hamshira qizning ishorasi bilan onasini yetaklab eshik tomonga yurdi. "Xayr, o'g'lim." Tushdan keyin ma'murjonni jarrohlik bo'limiga o'tkazishdi. Hamxonalar darrov elakishib ketishdi. Usmon aka xushro'y, ancha bilimdon inson bo'lgani uchun ma'murjonga yoqib qoldi. Kechga tomon uni yo'qlab, shahar ichki ishlar bo'limi boshlig'i keldi. U pidjagining tugmalarini yechib, bo'ynidagi galstukning bog'ichini bo'shatib qo'ygan, tez yurib kelganini bo'lsa kerak, yonoqlari turtib chiqqan, yuzi qizarib ketgan edi. Salom alikdan so'ng boshliq ma'murjon qo'lga olgan jinoyatchi to'g'risida gap ochdi. "Kecha qidiruvda yurgan o'ta xavfli jinoyatchini ushlabsizlar, barakalla. Ammo jabrlanuvchini qidirib topish oson bo'lmadi. Jinoyatchi bilan ovora bo'lib, jabrlanuvchi kim, uning qayerda turishi bilan qiziqmabmizda attang." Ma'murjon, "Ko'pam o'kinaverma. Uni qidirib topdik. O'sha ayol shahrimizdagi non zavodida ishlar ekan. U kechki smenadan qaytib kelayotganda, o'sha sen ushlagan Pavel Jigulov unga tashlanibdi. Hozir u hibsga olindi. Seni esa ko'rsatgan mardlik va jasorating uchun ordenga tavsiya etdik." "Rahmat, o'rtoq boshliq." "Bo'pti, tezroq tuzal", dedi boshliq o'rnidan turarkan. "Mayli, omon bo'l."
Havorang jemper ustidan yelkasiga oq xalat ilib olgan ayol Ma'murjon yotgan palata eshigiga yaqin keldi-yu, to'xtab qoldi. Ichkarida oq xalatli qiz Nortojiyevning bilagiga ukol qilardi. Ayol qiya ochiq eshikdan palataga razm solib, hamshiraning ukol qilib bo'lishini kutdi. Nihoyat qiz ignasini uning badanidan sug'urib olib, o'rniga paxta bosdi. Hamshira yo'lakka chiqishi bilan ayol salom berib ichkariga kirdi. Nortojiyev ayolni ko'rishi bilan chehrasi yorishib ketdi. Tanya opa keling, dedi Ma'murjon odatiga ko'ra hazillashib. Bu yorug' dunyoda bormisiz? U ayolni oppoq tumbuchka yonidagi stulga o'tirishga taklif etdi. So'ng boshini ko'tarib, hamxonasiga tanishtirdi. Tanishing, bu go'zal ayol Tanya opa bo'ladilar. Ayol avval Nortojiyevning hamxonasi bilan bosh silkib so'rashdi. Keyin borib stulga omonatgina o'tirdi. Ma'murjon, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Deb so'radi ayol, qog'oz xaltani tumbuchka ustiga qo'yarkan. Eshitib esxonam chiqib ketdi-ku, chopib kelaverdim. Shukr, hammasi yaxshi, bekor ovora bo'libsiz. Nimalar deyapsiz? Ovorasi bormi? Siz qilgan yaxshilikni bir umr unutmayman. Ayol keskin burilib gazeta o'qib o'tirgan mo'ysafidga qarab dedi. Ma'murjon mening xaloskorim. Tatyana Kravchenko palatasidan chiqib ketgach, Ma'murjon u bilan bog'liq bir hodisani esga oldi. Voqea Burnog'i yili bo'lgan edi. Noyabr oyining boshlarida ichki ishlar bo'limi boshlig'i Nortojiyevni yo'qlab qoldi. U xonaga kirishi bilan kutilmaganda, "Sen Nilufar restoranda ofitsiantka bo'lib ishlaydigan Tatyana Kravchenkoni taniysanmi?" deb qoldi. "Taniyman, o'rtoq boshliq", dedi Ma'murjon biroz o'ylanib turib. "Yengil tabiatli ayollar ro'yxatda turadigan Tatyana Kravchenko-da?" "Xuddi o'sha. Bugun ertalab uning uyini o'g'ri urib ketibdi. Tezkor guruh bilan borib, masalani yaxshilab o'rganib kel." Tezkor guruh voqea sodir bo'lgan joyga yetib borgach, Tatyananing qo'ni-qo'shnilari, shu yaqin orada yashaydigan, ilgari qamalib chiqqan shaxslar bilan qiziqib ko'rishdi. Bu natija bermadi. Bosh qotgan Nortojiyev xonadon sohibasini yana suhbatga tortdi. "Sizningcha o'g'rilikni kim qilgan bo'lishi mumkin? Kimdan gumoningiz bor?" Ayol yelka qisdi. Yengil tabiatli juvon Tatyana uyiga har kimlarni taklif qilar. Buni ko'pdan beri kuzatib yurgan uchastka vakili uni bir necha marta ogohlantirgan edi. Ammo hozircha undan xonadoningizga tez-tez mehmon bo'lib turadigan o'sha jazmanlaringiz kimlar deb so'ralsa, yaraga tuz sepganday bo'lardi. Shu bois Ma'murjon gapni uzoqdan boshladi. "Bugun uyingizga kim kelgan edi?" "Ertalab otchilik davlat xo'jaligida ishlaydigan bir tanishim bilan Toshkentga borib o'ynab keldik. Taxminan kech soat 5larda qaytib kelsak shu ahvol. Militsiyaga xabar qildim. Uydan chiqib ketayotganingizda atrofda hech qanday shubhali kimsaga ko'zingiz tushgani yo'qmi?" "Yo'q." "Qanday buyumlaringizni o'g'irlashibdi?" "Asosan o'zimga kiyimlik tiktirish uchun olib qo'ygan matolar. Jami 13 ming so'mlik buyumlarim yo'q." Nortojiyev yo'qolgan buyumlarning o'ziga xos belgilarini so'rab surishtirib, yon daftariga yozib oldi. So'ngra xonalarni yana bir sidra shoshilmay ko'zdan kechirib chiqdi. Bu paytda tergovchi rasmiy hujjatlarni tayyorlash bilan band edi. Bir mahal oynavand shkafga chiroyli qilib terib qo'yilgan kitoblar ustidagi ko'kish rangli albom Nortojiyevning diqqatini tortdi. U albomni qo'liga olib, xonadagi ustiga qizil baxmal qoplangan kreslolardan biriga cho'kdi-da, diqqat bilan suratlarni ko'zdan kechira boshladi. Ammo uni qanchalik qayta-qayta ko'rmasin, biron bir surat e'tiborini jalb qilmadi. Chuqur o'yga toldi. Ma'murjonning harakatlarini boydan beri kuzatib turgan Tatyananing xunobi oshib dedi: "Ma'mur, men seni o'z ishini yaxshi biladigan tajribali izquvar deb eshitardim. Xo'sh, uyimni o'g'ri urib bir ahvol bo'lib o'tirsam-u, sen jinoyatchilarni izlab topish o'rniga albom varaqlayapsan." Tatyananing ta'nali gapi Nortojiyevga qattiq botgan bo'lsa-da, buni sezdirmay hazilga yo'ydi. "Uyingizga kirgan jinoyatchi balki esdalik uchun suratini qoldirib ketgandir.
Hozir hazil-huzul qiladigan vaqtmi, deya qovog'ini uyib oldi uy bekasi. Undan ko'ra jinoyatchini tutinglar. Nortojiyev indamadi. Albomni ko'zdan kechirishda davom etdi. Albomning so'nggi sahifasidagi bir ayolning surati Nortojiyevni qiziqtirib qoldi. Tanya opa, mana bu ayol kimingiz bo'ladi? Siz erkaklarga faqat chiroyli ayollar bo'lsa bas. Bu Marina, yaqin dugonam. Shahardagi mexanizatsiyalashgan ko'chma kolonna yotoqxonasida turadi. Tanishtirib qo'yaymi? Mayli, darrov rozi bo'ldi Nortojiyev. Ammo ayting-chi, u uyingizga so'nggi marta qachon kelgan edi? Nima edi, bugun? Aniqrog'i soat nechada? Ertalab soat 8 bilan 9 o'rtasida. U bilan bafurja gaplasha olmadik ham. O'sha sizga aytgan tanishim kelib qoldi. Shundan keyin Marina uyiga ketdi. Tanishim bilan men esa mashinaga o'tirib Toshkentga otlandik. Istiqbol ko'chasidan o'tib borayotganimizda Marinaga yetib oldik. U biz bilan qo'l silkib xayrlashib qoldi. Siz Marinaga tanishingiz bilan Toshkentga ketayotganingizni aytganmidingiz? Ha, aytgandim. Marina o'g'rilikka qo'l urishi mumkinmi? Nimalar deyapsiz? U pokiza, madaniyatli ayol, sizlarning ko'zingizga hamma o'g'ri bo'lib ko'rinadi o'zi. Kaminani ma'zur tuting, biroq Marina bilan gaplashishim kerak. Ma'murjon shahardagi mexanizatsiyalashgan ko'chma kolonna yotoqxonasiga yetib kelganda maydalab qor yog'ardi. U eshikdan kirishi bilan xonaning o'ng tomoniga qo'yilgan stol yonida mukkasidan tushib kitob o'qib o'tirgan qiz uni to'xtatdi. Ichkariga kirish mumkin emas. Sizga kim kerak? Ma'murjon qaddini rostlab, qizning tim qora dadil va sho'x boquvchi ko'zlariga tikildi. Qo'liga tutib ketdi. Siz bilan tanishgani keldim. Hazillashmang. Rost akamiga sizga kim kerak o'zi? Komendant kerak edi, dedi ma'murjon hazil uchun uzr so'rab. Militsiyadanman. Hozir aytib chiqaman. Qiz shunday deya chaqqon o'rnidan turib, ikkinchi qavatga ko'tarildi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay boshiga chiroyli sharf o'rab, yelkasiga po'stin tashlab olgan ayolni boshlab tushdi. Keling uka, menda ishingiz bormi? So'radi ayol. Kechirasiz, xizmatchilik, dedi Nortojiyev yonidan guvohnomasini olib o'zini tanishtirarkan. Maslahatlashadigan gap bor. Mening ismi Sharifim Zoya Nikolayevna, deya o'zini tanishtirdi ayol. Yuring, kabinetimga kira qolaylik. Ayol yo'lak oxiridagi peshtoqiga komendant deb yozib qo'yilgan xona eshigini ochib, mulozamat bilan ichkariga taklif etdi. Marhamat, kiring. Komendant yumshoq divandan joy ko'rsatib, paxta gulli piyolaga choy qo'yib uzatdi. Komendantning xonasi mo'jazgina bo'lsa-da, kirgan odamning diqqatini darrov o'ziga tortar edi. Ro'parada yarim yalang'och ayol rasmi, deraza tokchasidagi tuvaklarda xilma-xil gullar ochilgan, chap tomondagi devorda bilyard o'ynayotgan itlar tasviri, o'ng tomonda tanovar raqsiga xirom etayotgan taniqli raqqosa surati osilgan. Stol ustida tranzistorli radiopriyomnik, rangli televizor, oltin xal yugurtirilgan choynak piyola, hamma narsa saranjom sarishta ozoda. Xonasi tabiga mos bo'lsa kerak, deb o'yladi Nortojiyev. Naq san'at muzeyining o'zginasi. Xo'sh, qanday gap ekan, tinchlikmi? Ma'murjon choydan xo'plab piyolani stol ustiga qo'ydi. Tinchlik bo'lganda sizni bezovta qilmasdim. Marina degan ayol shu yerda turar ekan. Qaysi Marina? Marina Kazakova. Ha, u shu yotoqxonada yashaydi. Nima, biror ish qilibdimi? U bilan uchrashmoqchi edim. Buning iloji yo'q. Ziliyaning aytishicha, u bugun Toshkentga ketgan. Ziliya unga kim bo'ladi? U Marinaning hamxonasi. Istasangiz chaqiraman, o'zingiz gaplashasiz. Ma'murjon rozilik bergach, komendant xonadan chiqdi. Ko'p o'tmay ostonada kiraverishda uni to'xtatgan qiz paydo bo'ldi. Menda ishingiz bormi? So'radi u eshikning bir tabaqasiga suyanib. Marina bilan bir xonada yashaysizmi? Ha. Hamxonangiz hozir qayerda, bilmaysizmi? Qiz ikkilanib qoldi. Goh undan javob kutayotgan inspektorga, goh devordagi rasmga tikilib o'ng'aysizlandi. Dugonasini ko'rgani Toshkentga ketgan edi. U dugonasini tez-tez yo'qlab turadimi?
Qizning lo'ppi yuzlari qizardi. Beixtiyor yupqa pastki labini tishladi. U bilan so'nggi marta qachon uchrashgandingiz? Tushga yaqin dorixonaga borgandim. Qaytib kelayotib Marinani avtobus bekatida ko'rib qoldim. Uning qo'lida biror narsa bormidi? So'radi Nortojevning sabri chidamay. Payqamadingizmi? Tuguncha bor edi. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Men undan yo'l bo'lsin deb so'ragandim, u Toshkentga Raisani ko'rib kelaman dedi. Shunda undan ertaga tug'ilgan kunim kelasana deb so'ragandim, u bilolmadim. Biroq sovg'ani tayyorlab qo'yganman deb qo'lidagi tugunchani ochdi. Unda xilma-xil kiyimlik matolar qalashib yotardi. Ularning ichidan bir kiyimlik suv parisini menga uzatdi. Keyin tugunni qo'ltiqlaganicha kelib to'xtagan avtobusga chiqib ketdi. Qani o'sha mato? Xonamda olib chiqaymi? Ma'murjonning nazarida kalavaning uchi topilganday bo'ldi. Sababi Tatyana tasvirlagan matolar orasida suv parisi ham bor edi. Rahmat sizga singlim, juda katta yordam qildingiz, dedi Nortojev qizdan matoni olar ekan. U Raisaning turar joyini ham so'rab surishtirib aniqlab oldi. So'ngra navbatchiga qo'ng'iroq qilib, bo'lim boshlig'ini ulashni so'radi. Hozir o'zlariga uchrashar ekansiz, sizni kutib o'tiribdilar, dedi navbatchi. Komendant ma'murjonni eshikkacha kuzatib qo'ydi. Nortojev komendant bilan xayrlasharkan unga minnatdorchilik bildirdi. Mabodo Marina kelib qolsa, bu yerga kelib, uni surishtirishganini aytmasligini tayinladi. U yotoqxonadan chiqib, to'g'ri Marinaning uyiga yo'l oldi.